Sirlar ochilyapti. Ha, Baxtiyor borganini ham aytinglar, Muborak. Feruza o'zi xohlagan, lekin Feruzani xohlamagani uchun shunisi. Xudoga shukur, o'zi xohlaganim bo'lgan. O'sha qariyapman, Xudoga shukur, o'sha qari iloyo. O'zimni to'yirjonim bor, boshimga topilsin. Ha, albatta. Lekin man земляк. Qarshilik asli avlodi, man dadalarim ham qarshilik. Biz bir ko'chada o'sganmiz. Bular oilasini yaxshi bilamiz. Dadamlar o'zimni qarshiligimda bularni otalarini, bibilarini juda yaxshi hurmat qilardilar. Ham qo'shni bo'lganmiz. 10 yil birga o'qiganman Berdiyor bilan. Berdiyorjon, mana bu tavallud yoshlaringiz, payg'ambar yoshlaringiz. Iloyo sizga muborak bo'lsin. Mana muborak dugonam o'sha qarisin. Sizni ham yoshlaringiz, ulug' yoshlaringiz, payg'ambar to'ylaringiz qutlug' bo'lsin. O'sha qariylar. Sizga oilaviy baxt, sihat, salomatlik tilayman. Farzandlaringiz, nabiralaringizni kamolini ko'rib yashanglar. Mana shu yerda o'tirgan do'stlarimni hammasiga oilaviy baxt tilayman. Sog' bo'linglar. Yana bir aktivlarimiz bor. Arziqulova Gulohlar. Ana maktabda hamma ko'rpalar. Navbat bilan-da. Keling, keling. Birdan ikki o'tiradi. Turing, Yo'q, kelamiz. Chiqaverib turing. Turing.